O Realme C21Y telefonu, ya'ni Texnogo kanaliga Realme O'zbekiston test obzor uchun berishgani uchun rahmat. Hozir o'zida narxi qiziqayotgan do'stlar, narxini oxirida aytaman. Videoni oxirgacha ko'rishingizni tavsiya qilaman. Videoga like bosib va bizani ko'tarilishimizga hissa qo'shgan bo'lasizlar. Ekrani keladigan bo'lsa, 605 dyum HD Plus razrishenada 60 Hz ishlaydi. Dizayni orqa va yon taraflari plastikdan iborat. Rangi keladigan bo'lsa, rangi faqatgina 2 xil rangi bor, ko'k rangi bor va qora rangi bor. Qo'limdagi qora rangi. Yo, mani yuragim emas, telefonni yuragi. Yuragini qon tomirlari nechta ekan deb o'ylasiz, buni yuragi media tekanmas, srebregimiz, Unisoc T610, 8 yadrdan iborat, 12 nanometrli, buni azusi 4 gigalisi bor va 3 gigalisi bor. Sisteminiy oblochkasiga keladigan bo'lsa, Android versiyasi 11, sisteminiy oblochkasi Realme UI 2. Telefonimizni quvvatiga keladigan bo'lsak, ya'ni batareykasiga. Batareykasi 5000 amper, bu degani 2 kunga bemalol ishlatasizlar. Faqatgina zaryadkasi 10 vatta oladi zaryadka, sababi mikro USB bo'lganligi uchun. Endi orqa va oldi ko'ziga keladigan bo'lsak, ya'ni kamerasiga. Orqa ko'ziga keladigan bo'lsak, orqa ko'zlari 3ta. Asosiy kamerasi 13 megapiksel, ikkinchi kamerasi 2 megapiksel, bu makro kadrlar uchun. Uchinchi kamerasiga keladigan bo'lsa, portret rejim qoladigan kamerasi, bu 2 megapiksel. Oldi kamerasi 5 megapiksel. Realme telefonimizda 1080p 30 kadr olamizni ko'rayotgan bo'lsangiz, sifati unaqa zo'r emas, lekin puliga arziydi. Oldi kamerasida ham 1080p 30 kadr olamizni. Sifati oldi kamerasi yaxshi ekan, lekin unaqa zo'r emas, lekin puliga arziydi. Menga yoqgan tarafi NFC'si bor ekan, ikkita SIM kartani ham qabul qilar ekan va SD kartani ham qo'shib qo'ysanglar bo'lar ekan. Bu degani 3ta slotda qabul qiladi bir vaqtda o'zida. Kolonkasiga keladigan bo'lsa, kolonkasi orqa qismiga joylangan. Bu kolonkasi stereo emas, mono kolonka, ya'ni bitta kolonka. Bu telefonimiz flagman telefon emas, budjetli telefon. Hozirgi kunda narxi Realme O'zbekistonda 1750 ming so'm turibdi. Realme telefonimizda PUBG test qilamizni ko'rayotgan bo'lsangiz, juda ham yaxshi narxiga arziydi. Hammaga xayr, keyingi telefon sizniki bo'lishi mumkin. Chotkim, bo'ldimi?